إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'd. Barliq hamd sanolar olamlarning parvardigori Allohga xosdir. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga, oila a'zolariga, sahobalarga va u zotga go'zal axloq bilan ergashgan barliq mu'min musulmon qarindoshlarimizga Allohning salomi va barakati bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz mümin Müslüman qarindoshlar, bugün biz 35-chi cho'ng gunoh halollig'uchi va halollang'uchi haqida to'xtalib o'tamiz. Ya'ni bu degani 3 taloq qilingan ayolni halollab berish haqida. Ya'ni buning cho'ng gunoh ekanligi haqida to'xtalib o'tmoqchimiz. İbn Mas'ud radhiyallahu anhudan rivoyat qilingan hadisda payg'ambar sallallohu alayhi va sallam mundaq deydi: halollig'uchi va halollang'uchi la'nat qilindi dedi. Halollig'uchi va halollang'uchi la'nat qilindi dedi. Ya'ni bir kishi ayolini 3 taloq qilgandan keyin u ayoli bilan yarashishning hech bir yo'li yo'q. Faqat va faqat u ayolni ayol boshqa bir erga tegish kerak. Uning bilan haqiqiy er xotindek yashash kerak. Oxirida uning bilan chiqishamay qolsa, keyin u kishi taloqini bersa, uningdan keyin o'zining burunqi eri bilan yarashib uy tutishi mumkin. Boshqa taqdirda va yoki bu nikohga hiyla ishlatish orqali yalğandan hal öz nikohiga elib, bo'lgandan keyin uni taloq qilib, endi oldi burunqi ering bilan yarashib olgan desa, bundaq nikoh islomda yo'qdir aziz qarindoshlar. Biz halollig'uchi va halollang'uchi haqida mana bu darsimizda to'xtalib o'tmoqchimiz. İmam Tirmizi mundaq deydi: Umar ibn Xattab, Osman ibn Affan ve Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhum mana bu yuqoridagi hadisga amal qilganlar deydi. Yana payg'ambar alayhisolamning yuqoridagi hadisiga amal qilib o'tib ketgan hayotida. Yani bu narsani halollig'uchi va halollang'uchiga hech qanday yo'l qo'ymagan. Çünkü bu payg'ambar alayhisolamning la'natiga va Alloh taolaning la'natiga uchraganligi uchun ular ham buningga ruxsat qilmagan. İbn Abbas radhiyallohu anhu da rivoyat qilingan hadisda bir kishi payg'ambar alayhisolamdan halollig'uchi haqida so'radi. Ya Rasululloh, bir ayolni halollab, nikohiga ilib halollab bersa bo'lamdi deb so'raganda payg'ambar alayhisalom bo'lmaydi, bu durust emas dedi. Magar rag'bat bo'lsa durust dedi. Ya'ni uy tutish niyati bilan nikohlangan bo'lsa durustdir. Hiyla bilan qilingan nikoh durust emasdir dedi. Allohning kitobiga masxara qilib bo'lmaydi dedi. Taki nikohiga olgan er ayol bilan bir to'shakka bosh qo'ymog'i lozim dedi.
ya'ni haqiqiy xotin bo'lib yashash kerak. Men buni oldingi eriga nikohlab beray. Bu ikkisining o'rtasida bola bor ekan, yoki uva ekan, buva ekan, bolalar yetim qoldi. Shunga mening rahmim keldi, buni nikohimga olib, oqisdan men buning talaqini beraman. Shuning bilan bu o'zining burunqi eri bilan yarishib, nikohlanib yashab oladi degan niyat bilan qandaq bir inson 3 taloqqa uchragan bir ayolni nikohiga elib, keyin qo'yib etadigan bo'lsa, bu nikoh islomda yo'q. Islomda 3 kunlik, 1 oylik, 1 haftalik, 1 yillik degan nikoh yo'q. Ömür bo'yi yashayman degan niyat bilan nikohlanadi. Vaqtinchalik degan nikoh islom nimasida yo'q aziz qarindoshlar. Shuning uchun bu narsalarga diqqat qilishimiz lozim. Bir kishi Ibn Umar radhiyallohu anhudan so'radi. Men bir ayolni nikohimga olsam va uni o'zining burunqi eriga halollab berish niyatida nikohimga olsam, ammo uning eri menga bunda qilib bergin, mening ayolimni halollab bergin demidi va mening bunda qilishimdan u ayolning burunqi erining xabari ham yo'q. Siz buningga qanday qaraysiz deb so'radi. Shunda Ibn Umar radhiyallohu anhu bu nikoh durust emas. Nikoh faqat to'y qilish maqsadida, bir umr yashash maqsadida qilingan nikoh durustdir, vaqtinchalik qilingan nikoh durust emasdir dedi. In a'jabatka amsaktaha, u ayol bilan chiqishib qolsang yashaysan dedi. Haqiqiy o'y tutish niyat bilan nikohingga olasan, chiqishib qolsang yashaysan va chiqishamay bir-biringlarni yomon ko'rib qoladigan bo'lsang ayrilib ketasan dedi. Yomon ko'rib qoladigan bo'lsang ayrilib ketasan dedi. Payg'ambar alayhisolamning hadislaridan birida shunday deydi ekanki, abghadul halali ilallohi at-talaq dedi. Halal qilingan narsalarning ichida Alloh taologa eng yomon ko'radigani taloqdir dedi. Taloqni Alloh taolo bandalarga halal qilib berdi. Bu oxirgi yo'l, oxirgi chora. Hech bo'lmaganda ishlatiladigan yo'l bu. Taloq bor narsa, bu oxirgi yo'l. Ammo buni qilishdan oldin inson bakmi o'ylab, bakmi tafakkur qilib, uningdan keyin buningga qadam bosish kerak. Allah halal qilib bergan, ammo taloqni Alloh taolo eng yomon ko'radigan narsasi. Bir mu'min musulmonning oilasi buzilib ketadigan bo'lsa, yer shari larziga kelib ketadi Allohning nazarida. Butun yer shari larziga kelib ketadi bir musulmon oila buzilib ketadigan bo'lsa. Aziz qarindoshlar, bu masalaga sal qaraydigan masala emas. Shuning uchun buningga bakmi diqqat qilish lozim. Shuning uchun bu taloq degan masalani Alloh taolo erkakning qo'liga bergan. Xotin kishi ming qatim erini taloqsan desa taloq tushmaydi. Erkak sabrlik, aql farosatlik, tadabburlik, tafakkurlik bo'lganligi uchun Alloh taolo mana bu huquqni oilada kishiga berib qo'ydi. Shuning uchun kishi menda bu huquq bor deb shart-shut nima qilmasdan tafakkur qilgan holatda, oldi-keyinni o'ylagan holatda bu narsani ishlatmoqi lozim. Sabrlik bo'lishi lozim. Payg'ambar alayhisalom ayollarga nihoyatda chiroyli vaz nasihatda bo'linglar, nihoyatda chiroyli muomalada bo'linglar degan. Ayol kishiga 4 og'iz shirin gapni qilib qo'ysa, u albatta kishining quli bo'lib ketadi. Ammo shu 4 og'iz gapni ayab nima qiladigan bo'lsak, ayolni yo'lga solish qiyin bo'lib qoladi aziz qarindoshlar. Bu hadisning oxirisida Ibn Umar radhiyallohu anhu aytdi ekanki, "Va inna kunna na'uddu haza safahan ala ahdi Rasul sallallohu alayhi vasallam." Biz mana bu halollab berish degan ishni Payg'ambar alayhisolamning zamonasida zina deb hisoblaydik dedi. Ya'ni bundaq narsaga Payg'ambar alayhisolamning zamonasida hech qanday yo'l qo'yilmagan. Halollab berish degan narsa yo'q. Chunki bu zinadan iboratdir aziz qarindoshlar. Umar radhiyallohu anhu aytdi ekanki, halollug'uchi va halollang'uchi agar mening oldimga keladigan bo'lsa, men uni
Chamma kesak qilatdim dedi. Tash bo'ron qilatdim men ularni dedi. Chunki bu islomda yo'q bo'lganligi uchun. Abdullah ibn Sharik al-Amiri mundaq dedi. Men Ibn Umar radhiyallohu anhuning yanıga bir kishi kelib, tog'amning qizini birsi taloq qildi dedi. Tog'amning qizini birsi taloq qildi. Keyin taloq qilgan kishi bekmi pushmon, nadomat qildi. Va shuning bilan birgalikda yarishishni xohladi dedi. Shu yarishib, o'tib ketsam yaxshi bo'ladi deb mashina arzu qildi dedi. Va bir kishi bo'lsa, mana bu ayolni halollab berish uchun, uni o'z nikohiga olib, keyin oldingi eriga halollab bersa bo'lamdi. Buningga nima deb qaraysiz dedi. Shunda Ibn Umar radhiyallohu anhu aytdi ekanki, kilahuma zanin wa in makasa 20 sana dedi. Her ikkilisi zina qilgan bo'ladi. Vaholanki bular 20 yil o'y tutgan taqdirda ham dedi. Her ikkilisi zina qilgan bo'ladi. Agar bu nikohiga olgan kishi halollab berishni niyat qilgan bo'lsa, mashlar qilinib ketdi. Men mashlarni mushuning ayolini nikohimga olib, oldingi eriga halollab beray degan mana shu niyat bilan shu ayolni nikohiga oladigan bo'lsa, vaholanki 20 yil yashasa ham mana bu ikkisi harom ishni qilgan bo'ladi dedi. Va Ibn Umar radhiyallohu anhudan yana bir kishi so'radi ekanki, tog'amning o'g'li ayolini taloq qildi dedi. Keyin bakmi pushaymon qildi. Deganda Ibn Umar radhiyallohu anhu aytdi ekanki, tog'angning o'g'li Allohga osiylik qildi. Shuning bilan Alloh taolo uni pushmon nadomat qildiribdi dedi. U shaytonga itoat qildi, ammo shayton uningga bir chiqish yo'lini ko'rsatmabdi dedi. Shunda halaqa kishi aytdi ekanki, buni halollab bersak, buningga nima deb qaraysiz dedi. Ya'ni nikohimizga elib, uni oldingi eriga halollab bersak, bunga nima deb qaraysiz degan edi. Ibn Umar radhiyallohu anhu aytdi ekanki, kimki Allohni aldamoqchi bo'lsa, Alloh uni aldab qo'yadi dedi. Mana bu narsa Allohni aldashlik, Allohga hili-mikr ishlatishlikdan iboratdir. Islomda bundaq bir nikoh yo'qdir aziz qarindoshlar. Ba'zi bir insonlar aytishi mumkin. Men mana shu bilmasdan shaytonning orqasiga kirib, xotinimni mana shunday 3 taloq qilibman, endi buningki chorasini topmasam bo'lmadi deb insonlardan birisini topib, uningga iltimos qilib, yoki bo'lmasa, "Sana men manchilik pul beraman, xotinimni nikohingga olasan, qo'l tekkizmaysan, aqsdan xotinimning talaqini berasan, undan keyin men xotinimni o'z nikohimga olaman" deb mandaq hili-mikr ishlatadigan insonlar ham hayoti dunyoda yo'q emas bor. Mana bundaq nikoh agar qilinadigan bo'lsa, haromdir aziz qarindoshlar. Bundaq nikoh yo'q. Madamiki uning xotini boshqa erga tegar ekan, albatta u er bilan payg'ambar alayhisalom aytgandek bir to'shakka bosh qo'yib er xotinchilik munosabatini qilishi lozim aziz qarindoshlar. İbrahim an-Naxai mundaq deydi. Burunqi er, keyingi er va xotindan iborat. Mana bu 3 kishining orasida birisining niyatida halollab bermak bo'ladigan bo'lsa, mana bu nikoh botildir deb shunaqa deydi. Bu nikoh halol bo'lmaydi, botil nikohdir dedi. Va Hasan Basri rahmatulloh alayhi ham aytdi ekanki, oldingi er, keyingi er va xotindan iborat. Mana bu üçünün birarisining niyatida halollab berish bo'ladigan bo'lsa, mana bu nikoh inovatsizdir. Halollangandan keyin halollab berdim deb halollandim men deb oldingi eriga tegadigan bo'lsa, bu inson hayoti, bu ayol hayoti davomida ana shuning bilan birga zina qilgan bo'ladi aziz qarindoshlar. Shuning uchun
Bu mesele bekmu nazik mesele. Allah Teala hemimizne mana bundaq günahlardan, fahişi işlerden, kabih, yaman işlerden özü asırsın. Allah Teala'dan bizni doğru yolga başlaşını, hidayetten azdırmaşını, hak yolda sabit qadam qilishini yaratgan zatdan tilab qolamiz. Allah hammamizga insof, hidoyat, tavfiq bersin. Keyingi darsimizda uchrashguncha xayr. Aman bo'linglar. Vassalamu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا هذا القرآن هو الهادي لأوائلنا وأواخرنا يدعو للعلم وللعمل لا شيء سواه يهذبنا هذا القرآن هو